Sırli 20 yıllar, har 100 yıllık epidemiya, tasadüf müken ya ki taqdır. Hamaga salom. Koronavirus pandemiyasını 100 yıl oldun bilish mümkün edip. İnsaniyat koplap fojiali pandemiyalarını boşudan ötkezgen. Qiziqarlisi, bu pandemiyalar har 100 yıllıkning 20 yıllara atrofida sodir bo'lgan. Bu faktlar insonni o'ylantirib qo'yadi. Bu tasodifmikin yoki haqiqatdan ham ma'lum bir qoidalar mavjudmi? Ko'pchilik insonlar 20-yillarga qarg'ish tekkan deyishadi. Bunga ishonish, ishonmaslik o'zingizga havola. Biz esa shunchaki faktlarni havola qilamiz. 1320-yil, qora o'lim. Bu vabo kasalligi tarixda eng dahshatlisi bo'lgan deyishadi. Bu pandemiya 1320-yillarda Xitoyning sharqiy qismidan boshlangan. Keyinroq Hindistonni qamrab olib, Yevropagacha yetib boradi. U 1346 va 1353-yillarda Yevropani 60% aholisining umriga zomin bo'ladi. Bu kasallik natijasida dunyoda 70 dan 100 milliontagacha odamlar halok bo'lishgan deb taxmin qilinadi. Bu o'sha paytlarda yashaydigan insonlarning chorak qismi edi. Bu kasallik 19-asrgacha turli hududlarda uchrab turgan. Kasallikning tarqalishiga zararlangan burgalar sabab bo'lgan. Burgalar savdo kemalaridagi kalamushlarga o'rnashib, boshqa qit'alargacha yetib borishardi. Xitoyda chigirtkalar ko'payib ketgach, ocharchilik boshlanadi. Kalamushlar ocharchilikdan qochib, Yevropagacha yetib kelishgan. U paytlari meditsina bunday kasalliklarni davolay olmasdi. Aynan o'sha paytlarda vabodan zararlangan shaharlarda karantin ilk marta qo'llanilgan edi. Yevropaga kelgan barcha kemalar sohildan sal uzoqroqda 40 kun kutib, keyin qirg'oqqa tushishgan. 1420-yilda hamma ma'lumotlarda Rossiyaning turli shaharlarida mor kasalligi bo'lganligi yozilgan. O'sha paytlarda vaboni ikki xil turi bo'lgan edi. Birinchisi o'pkada, ikkinchisi son sohasida. Eng ko'p zarar ko'rgan shaharlar Pskov, Velikiy Novgorod, Yaroslavl, Kostroma, Galich shaharlari bor edi. O'lganlar soni shunchalik ko'pligidan hosillarni yig'ib olishga ham odamlar yetishmasdi. Natijada pandemiyaga qo'shimcha sifatida ocharchilik ham kirib kelgan edi. 1520-yil, qora ospa. Ospa kasalligi ham uzoq o'tmishda yozib qoldirilgan pandemiyalardan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda olimlar bu virusni yaqin sharqda paydo bo'lgan deb taxmin qilishmoqda. Ilk kasallangan odamlar tuya boquvchi insonlar bo'lgan edi. 4-chi va 8-chi asrlarda qora ospadan ko'plab Osiyo davlatlari zarar ko'rgan. Asosan Yaponiyada juda ko'p qiyinchiliklarni keltirib chiqargan. Yaponiyaning ayrim hududlarida aholining 70% qismi qirilib ketgan edi. Virus Yevropaga o'rta asrlarda yetib keldi. Bir yo'g'i 100 yil oralig'ida har bir inson bu kasallik bilan kasallanishga ulgurdi. 1520-yillarda yevropalik olimlar Amerika qit'asiga ham ospani olib borishdi. Ular olib kelgan virus immuniteti rivojlanmagan mahalliy aholini qisqa muddat ichida qirib tashladi. Butun boshli qabilalar yo'q bo'lib ketgan edi. 1620-yil. Afrika shimolida vabo tarqalishi. Vabo Afrikaning shimoliy hududlariga ko'p bora yopirilgandi. 1620 va 1621-yillarda Aljir davlati 50 mingga yaqin aholisini yo'qotgan edi. 1720-yil butun Yevropani toshmali vabo egallab olgan edi. Unga Marsel vabosi deb nom berishgan. Negaki aynan Marsel shahrida ilk qurbonlar qayd etilgandi. Bu Grand Saint-Ouen savdo kemasidagi ekipaj a'zolari edi. Bu kema 1720-yilning 25-mayida shahar portiga kirib kelgan edi. Doktorlar halok bo'lgan 6 nafar insonlarni sifatsiz taom iste'mol qilishlari natijasida olamdan o'tgan deb tashxis qo'yishadi. Keyinroq boshqa insonlar ham halok bo'la boshladi. Ular orasida port ishchilari hamda ularning oila a'zolari ham bor edi. Shahar hukumatı to'polon ko'tarilmasligi uchun bu narsalarni sir tutgandi. Lekin halok bo'lganlar soni shiddat bilan ortib borar edi. Kasallik paydo bo'lgan paytlari bironta ham sog'aygan kishi bo'lmagan. 1721-yilning oktyabr oyiga kelibgina vaziyat ijobiy tus ola boshladi. Lekin bu vaqtgacha Marsel vabosi 100 mingga yaqin inson hayotiga zomin bo'lishga ulgurgan edi. O'sha yilning dekabr oyiga shifokorlar epidemiya yakunlanganini e'lon qilishadi.
lekin keyinroq ayrim hududlarda kasallangan insonlar uchrab turgan. 1820-yil, xolera. Oradan 100 yil o'tib, insoniyat yana bir muammoga duch keladi. Bu ilk xolera pandemiyasi edi. Bu Hindistonning Kalkutta shahridan boshlangan edi. Tez orada janubiy sharqiy Osiyoni qamrab oldi. Keyin Afrika janubi hamda Yevropa, O'rta Yer dengizi hududlarigacha yetib keldi. Pandemiya oqibatida 100 minglab odam halok bo'ldi. Oradan 7 yil o'tibgina kasallikni butunlay to'xtatishga muvaffaq bo'lishdi. Bunga sovuq qish sabab bo'lgan deyishadi. Sovuq ta'sirida suv havzalaridagi xolera viruslari nobud bo'lgan edi. 1920-yil, ispan grippi. Uni ispanka deb ham atashadi. Bu virus 1-chi hamda 2-chi jahon urushi oqibatida halok bo'lgan insonlardan ham ko'proq odamlarni halok qilgandi. 1919 va 1920-yillarda 18 oy mobaynida 550 million odam kasallangan. Bu butun dunyo aholisining 29% edi. Ispankani insoniyat tarixidagi eng dahshatli pandemiya deb atashadi. Negaki halok bo'lganlar soni 100 milliondan ortib ketgan. Hozirgacha bu pandemiya eng jiddiy pandemiya bo'lib kelgan edi. 2020-yil. Koronavirus. 2020-yil ham pandemiya sodir bo'ldi. COVID-19 virusi Xitoyda paydo bo'lib, tez orada butun dunyoga tarqaldi. 4 millionga yaqin inson koronavirus bilan xastalandi. Kasallik havo, tomchi yo'li hamda zararlangan buyumlar orqali ham yuqadi. Eng xavfli jihati zararlangan odamda kasallik alomatlari sezilgunicha 5 kundan 14 kungacha vaqt o'tishi mumkin. Gohida esa kasallik alomatlari umuman sezilmaydi. Shuning uchun ham kasallangan insonlar kasallikni atrofga tarqayotganini sezmay ham qolishadi. Shu sababli ko'p davlatlarda karantin e'lon qilindi. Niqob taqib yurishga buyruq berildi. Davlatlar kasallik bilan kurashishda davom etmoqda. Videoni oxirigacha ko'rganingizdan minnatdormiz. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.